2025-yil bakalavr, magistratura va doktorantura uchun umumiy 50 ga yaqin ta'lim yo'nalish ixtisosliklari bo'yicha Oriental universitetining Toshkent va Samarqand kampuslarida qabul jarayonlari muvaffaqiyatli tashkil etildi. 2024-yilda tashkil etilgan Samarqand kampusimizning o'zida mana 2025-yil yakuniga keliboq 3000 ga yaqin talabalarimiz tahsil olmoqda. Va endilikda Oriental bu 11000 ga yaqin talabalar tanlov dargohidir. 2025-yil Oriental tarixida katta bosqich. Rasman ilk bakalavr bitiruvchilarimiz davlat namunasidagi diplomlar bilan ta'limni muvaffaqiyatli yakunlashdi. Shuningdek, ushbu 2025-yilda 3-yil 3-bor magistrantlarimiz o'z mutaxassisliklari bo'yicha magistrlik diplomlari bilan ta'limni muvaffaqiyatli yakunladilar. Va diqqat qiling, o'tgan yil xususiy universitetlar orasida ilk bor 4 ta ixtisoslik bo'yicha doktoranturada mustaqil izlanuvchilikka qabul tashkil etgan Oriental universitetida bu yil tayanch doktorantura ham ochildi. Shuningdek, ilk doktorantlarimiz ham o'z ilmiy ishlarini himoya qilishni boshladilar.